Boshlang'ich $1000 bilan mana shu 2016-yilda ishlab chiqarilgan avtomat Gentramiz halollansiz savdoga berilyapti akalar. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Obzorda oldin bitta narsa aytib o'tib ketay akalar. Qarang, $1000 bilan 18-19-yilda ishlab chiqarilgan Spark olgan yaxshimi yoki mana shunaqa Gentra olganingiz yaxshimi akalar? Bitta shu kommentariyada yozib keting akalar. Tan narxi ham yomon hisoblanmayapti akalar. 7,5 ming tan narxi hisoblanyapti. Boshlang'ich $1000 bilan halollansiz savdoga beriladi akalar. Ketdik, obzor qilib beramiz akalar. Yil 2016 akalar 3 dona 3tami 4 dona pitnosi bor ekan, suvlar butun zo'r mashina ekan. Amerikanka farlar taqilgan, balon holatlari ham juda ham yaxshi. Salon qismiga kiradigan bo'lsa akalar, mana apshipkalar yomon emas, faqat mana shunday bitta chiska qildirib yuborish kerak ekan akalar. Chiska o'zingiz ham misol uchun bitta nima deydi, parashyutni stress va nimada chiqalasanglar ham ketib qolsa kerak akalar. Chexollari yomon emas, koordinatda yaxshi chexollar taqilgan. Porkalari yaxshi holatda o'zini hamda qarovlari. Oka kasseli ishoning, yomon moshina ishlayotdi. 4-paketning gazlarigacha bor ekan, 300 ming atrofida probek akalar. Mashinamiz €1 avtomat, xuddi manikiga o'xshaydi. CD nabagreiflari avtomat, xullas mana bunaqa monitorlar qilingan ekan. Tayyor holatda akalar. Kelasiz, o'tirasiz, minasiz. Hech qanaqa ish yo'qotdilar akamlar. Orqasida eng glavnisi 4-paketning gazlari bor. Mana aka, ko'ring. Toshkentdagi jamiki e'tiborni xohlamoqchi bo'lsangiz, shu mashinani haydang aka. Chunki rangi ham rasm o'shdiydi aka. Xudo xolos kechqurun ekan, rang-barang ko'rinadi akalar. Kelib bitta ko'rib ko'ring, xudo xolasa yoqsa baraka qilsangiz bo'ladi. Boshiga $1000 berasiz, oylik to'lov faqat egalariga telefon qilib batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi. Faqat Toshkent shahar, Toshkent yonbag'irlariga beriladi akalar. Xullas, tegir egalar nomerlarini qoldirdim, surishgan aloqaga chiqinglar. Mana shunaqa yaxshi Gentra qidirgan o'rtoqlarga bu videoni jo'natib qo'yishingizdan chiqmasa akalar, joninglar sog' bo'lsin, o'zingizlar ehtiyot qilasizlar.